jahonda va yurtimizda sodir bo'layotgan siyosiy iqtisodiy ijtimoiy yangiliklar qaror va farmonlar bularning barchasi ziyo News dasturida assalomu alaykum aziz yurtdoshlar efirda ziyo News dasturi dasturimiz davomida jahonda va yurtimizda sodir bo'layotgan siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy yangiliklar qaror va farmonlarning o'zgartirilishi shu bilan bog'liq bo'lgan so'nggi xabarlarni biz bilan birga kuzatishingiz mumkin so'nggi yillarda xotin qizlarni qo'llab quvvatlash borasida ko'pgina amaliy ishlar yo'lga qo'yilgan 2022-2023 o'quv yilidan boshlab xotin qizlarni qo'llab quvvatlash borasida prezidentimiz tomonidan tegishli farmon imzolangan hozirgi lavhamiz mana shu haqda. ta'lim tizimini barcha pog'onalarida o'qishga intilgan xotin qizlarni qo'llab quvvatlaymiz va ularga iloji boricha ko'p ko'p sharoitlar yaratamiz prezidentimizning tegishli farmoniga muvofiq ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilidan oliy ta'lim muassasalarida texnikum va kollejlarda sirtqi va kechki ta'limda o'qiyotgan xotin qizlar kontraktlarini to'lash uchun yetti yilga foizsiz kredit berish uchun banklarga byudjetdan har yili bir butun o'ndan sakkiz trillion so'm yo'naltiriladi davlat oliy ta'lim muassasalarida magistraturada o'qiyotgan barcha xotin qizlarning kontrakt to'lovlari qoplab beriladi va bunga har yili kamida 200 milliard so'm ajratiladi xorijiy oliy ta'lim muassasalariga bakalavriat uchun 50 nafar magistratura uchun 10 nafar xotin qizlarga har yili el yurt umidi jamg'armasi orqali qo'shimcha grantlar ajratiladi har yili 2100 nafar ijtimoiy ehtiyojmand oila vakillari yetim yoki ota onasining qaramog'idan mahrum bo'lgan talaba xotin qizlarning ta'lim kontraktlari mahalliy byudjetdan to'lab beriladi mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yil mehnat stajiga ega lekin oliy ma'lumotga ega bo'lmagan 500 nafar xotin qizlar har yili oila va xotin qizlar davlat qo'mitasi tavsiyanomalariga asosan davlat oliy ta'lim muassasalariga umumiy kvotadan tashqari alohida test sinovlari natijalariga muvofiq kontrakt asosida o'qishga qabul qilinadi davlat ilmiy tashkilotlari yoki oliy ta'lim muassasalari doktoranturasiga xotin qizlar uchun har yili kamida 300 tadan maqsadli kvota ajratib boriladi